12-oktyabrdan 11-noyabrgacha O'zbekiston aholisi Tsinshan Atlas kometasini maxsus moslamalarsiz ko'rishlari mumkin bo'ladi. U so'nggi 10 yillikdagi eng yorqin kometalardan biri bo'lishi mumkin. Kuzatish uchun eng yaxshi vaqt 18:30 dan keyin. Venera va Arktur yulduzi o'rtasidagi ufqning g'arbiy qismiga qarash kerak bo'ladi. Bu samoviy jismni yerdan ko'rish imkoniyati hayotda faqat bir marta bo'ladi. Chunki u bizga faqat 80 ming yildan keyin qaytib keladi. Kometa oxirgi marta yer ustidan uchganida neandertallar hali ham sayyorada yashayotgan edi. Ma'lumotlarga ko'ra, hozirgi kunga qadar 4106 ta kometa aniqlangan. 20-asr boshida ko'plab yangi kometalar kashf etila boshlandi. Shu bilan birga ularga nom berish qoidalari ham bir muncha o'zgardi. Bugungi kunda ular quyidagi tartib asosida nomlanadi. Kashf qilingan yili, kometa kashf qilingan oyning yarmini anglatuvchi harf va o'sha oyning yarmida kashf qilinganligining raqami. Masalan, 2009-yil yanvarning 2-yarmida kashf qilingan 2-kometa 2019 B2 nomini olgan.